meni kutganidek gali yigitlar kelishyapti. Ular shaytonni malaylar edi. Shunday, shunday. Bizning ibodatxonamizdan jinlar tegirmoniga yashirin yo'l. Bu qanday bemanilikki, shaharni men egallasam-u chaldi bo'lmasa. Janob feldmarshal, biz sizni osmoqchimiz. Qanidan u bosqinchilar yana bostirib kelishdi. Mahalla telekanalida tomosha qiling. Mana nihoyat Riga kalitini haqiqiy shahar egasining qo'liga topshirishga muyassar bo'ldik.